Qancha pivo ketarkin, e? Xotincham. Voy, dadasi, nima u? Gul. Nima u? Anavi ruslar o'lganda qo'yadi-yu qabristonga. O't. E, tabiiymi? Yo'q, notabiiy. Men umrimda tabiiy gul ko'rmaganman. Kinolarda ko'rganman faqat. Umrimda bir marta gul olib keluvdim, aljirab qoldim. Men o'zi umrimizda bir marta gul olganman. U ham bir 450 yil oldin to'yimizda edi. O'shanda ham sun'iy gul bergansiz. Undan ham qo'ltiqqa sepadigan odikolonni hidi kelardi. Ja, sizdan ham o'sha paytda Chanelni hidi kelmagan. Ha, buni nima qilamiz, dadasi? Molga beramiz. Xo'sh, mahallada nima gap? Voy, mahallada gap ko'p, dadasi. O'tiring. Dadasi, anu o'rtog'ingiz bor edi-ku bitta, yoqimsiz. Har ikkita gapini bittasida non ursin, non ursin deyaveradi, esingizdami? O'shani anu mahallamiz boshida non tashiydigan lab urib ketibdi. Labi urib ketibdi. Balkim labodir. E, labomi, nima farqi bor? E, anu qo'shnimiz Bekzod aka bor-ku, o'sha xotiniga xiyonat qilarmish, qizlar bilan yurarmish, anu telefonda borib gaplashar ekan. Keyin anu qo'shnimiz Sora opa bor-u, o'shani qizi qaytib kelibdi. Yo'q, e. Yomon bo'pti-ku, e. Keyin mana bu pastki mahalladagi Jafar aka bor-u, o'shani jiyani fotihasi bo'luvdi. Voy, buzilibdi fotihasi, dadasi. Yigitda boshqa gaplashadigan qizi bor ekan. U onnasini yemsin. Shuncha voqea bir kunda bo'lyaptimi? Ha, bir kunda bo'lyapti, voy, o'li agar. Shunda hozir sen tepasida sham ushlab turgansan-da? Keyin mana bu qo'shnimiz bor-u, bankda ishlaydigan. O'shani ishida muammo bo'pti. Endi manimcha qamaladi yo'q. Shuncha voqeani o'z ko'zing bilan ko'rib, qulog'ing bilan eshitdingmi? Ha, dadasi, o'z ko'zlari bilan ko'rishibdi. Sani ko'zing qayerda edi? Ha, u qo'ying, dadasi, qo'ying. Hozir gapirsak g'iybat bo'lib qoladi. Men g'iybatni juda yomon ko'raman. Kerak emas, gapirmaylik. Ha, onalarni ko'rsin. Unda bu nima edi? Bu shunchaki do'stona suhbat edi. Ayol degan jonzot borda, u ko'rganiga 20% ishonadi. Eshitganiga 30% ishonadi. Lekin mana miyada o'ylagan narsalariga, yo'q narsa o'zi. O'ylagan narsalariga 100% ishonadi. Ko'rdim ham deb ayta oladi. E, shunaqa odamlar ham bor, a, g'iybatchilar. Odamlar ham aynib ketdi. Nafratlanaman. E, bizni mahallamizda shunaqalar bormikan? Bor. Menda bor. Qo'lim bilan ko'rsatmayman, lekin mana shu atrofda bittasi bor. A? O't, gul qalay ekan? Теперь давай танцуй. Что случается?